Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. 2010-yilning iyun oyi, Qirg'izistonning janubi, mahalliy qirg'izlar va o'zbeklar o'rtasida etnik mojaro chiqdi. Qirg'iziston janubida 500 ga yaqin kishi o'limiga sabab bo'lgan o'sh voqealariga 10-iyun kuni 11 yil bo'ldi. Fojianing 11 yilligi munosabati bilan o'shda xotirlash marosimi o'tkazildi. Fojia qurbonlari xotirasiga o'rnatilgan onalar ko'z yoshi memorial kompleksida o'tkazilgan ushbu tadbirda yaqinlarini yo'qotgan insonlar, mahalliy hokimiyat vakillari va siyosatchilar ishtirok etdi. Qirg'iziston hukumatining O'sh viloyatidagi muxtor vakili birinchi o'rinbosari Baxtibek Alaychiyev bu voqealarda O'sh viloyatida 192 kishi halok bo'lganini bildirdi. O'sh shahri viloyat tarkibiga kirmagani uchun shaharda halok bo'lganlar rasmiy statistikasi alohida yuritilgan. O'sh viloyati bo'yicha 2010-yilgi iyun fojiasida 192 odam vafot etgan. 26 odam bedarak yo'qolgan. Ularning DNKlari Rossiya Federatsiyasi va Xitoyga yuborilib, 21 odamning shaxsi aniqlangan. Hozirgacha yana 5 odam bedarak yo'qolgan deb hisoblanadi, dedi Baxtibek Alaychiyev. Tadbirda ishtirok etgan ayrim jabrlanganlar O'sh voqealari millatlararo nizo bo'lgan degan iddaoni qoraladilar. Ularga ko'ra, O'sh voqealari hokimiyat uchun kurash asnosida yuzaga kelgan fojiadir. 2010-yili millatlararo janjal bo'ldi degan gap aytilyapti. Masalan, o'zbek, qirg'iz yoki boshqa millat vakillari shu O'sh, Qirg'iziston hududida yashayotgan xalq inoqlikda yashab yuribmiz. Urushib talashgan joyimiz yo'q. Men 2010-yili bo'lgan voqea hokimiyat uchun kurashdan kelib chiqqan deb hisoblayman. Sababi o'shandan beri 11 yil vaqt o'tdi. Haqiqatni tan oladigan bo'lsak, o'tgan 11 yil davomida hokimiyat uchun kurash ortidan odamlar o'lib, qaroqchiliklar davom etyapti, dedi tadbirda so'zga chiqqanlardan biri. Iyun voqealarining 11 yilligi munosabati bilan Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarov murojaat yo'lladi. Murojaatda prezident janjalni to'xtatishda yordam bergan xalqaro tashkilotlarga minnatdorchilik bildirdi. Qon qardosh xalqlarni qirg'in qildirgan bu kabi voqealar boshqa takrorlanmasligiga umid qilamiz. Ayniqsa sabrga chaqirgan, jabr ko'rganlarga qo'l cho'zib yordam bergan dono va mehribon xalqimizga alohida ta'zim qilgim keladi. Bizga har tomonlama qo'llab ko'rsatgan xalqaro jamoatchilikka ham yana bir bor minnatdorchilik bildiraman, deyiladi prezident bayonotida. Fojiada jabrlanganlarga yordam berish uchun qator xalqaro tashkilotlar Qirg'izistonga ko'mak ko'rsatgan. Bu yil prezident Sadir Japarov mamlakat maxsus xizmatiga iyun voqeasini qayta tergov qilish bo'yicha topshiriq bergan. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, qirg'inda 446 odam vafot etgan. 2000 ga yaqin odam turli jarohatlar olgan. 57 odam bedarak yo'qolgan. Shu kungacha ulardan 19 nafari topilmagan. Qurbon bo'lganlardan 295 nafarini o'zbeklar, 123 nafarini qirg'iz millatiga mansub kishilar tashkil qilgan. Shuningdek, iyun voqealari paytida bir rus, bir pokistonlik va bir uyg'ur ham nobud bo'lgan. Ommaviy tartibsizlikka aloqadorlikda ayblangan 100dan ortiq odam xalqaro qidiruvga berilgan. Fojiada huquq-tartibot organlari va harbiy qismlarga tegishli 1058 o'q otuvchi qurol, 100 mingdan ortiq o'q dori yo'qolgan. Ulardan 632 ta qurol va turli kalibrdagi 90 mingga yaqin o'q dori topilgan. 2010-yilning 7-apreldagi xalq qo'zg'oloni oqibatida prezident Qurmanbek Bakiyev hokimiyatdan ag'darilgan va Qirg'iziston janubidan vaqtincha boshpana topgan edi. O'shanda hokimiyatga kelgan muvaqqat hukumat va Bakiyev tarafdorlari o'rtasidagi siyosiy keskinlik ortidan o'shda iyun oyida millatlararo nizo boshlanib ketgandi. Xalqaro ekspertlardan iborat mustaqil komissiya bu nizo Qirg'iz hukumatining etno-millatchilikka asoslangan siyosati mahsuli ekani to'g'risida xulosaga kelgan. Ammo Qirg'iziston parlamenti bu xulosadan norozi bo'lib, komissiya raisi Kimmo Kilyuninni mamlakatda istalmagan shaxs sifatida e'lon qildi.
Qirg'iziston hukumatı komissiyasi va parlament deputatlaridan iborat komissiya esa ush voqealarning sodir etilishida Qirg'izistondagi bir qator o'zbek liderlarini ayblagan. Qirg'iziston prezidenti matbuot xizmati vakili Aynora Ergashova prezident Sadir Japarov 2-aprel kuni 2010-yilgi ush voqealarni qayta o'rganish yuzasidan Milliy xavfsizlik xizmatiga ko'rsatma bergani to'g'risidagi ma'lumotni tasdiqladi. Qirg'izistonlik huquq faoli Aziza Abdurasulova ush voqealari qayta o'rganilishi to'g'risidagi qaror qabul qilinishini qo'llab-quvvatlaydi. Unga ko'ra, ush voqealari yuzasidan Qirg'iziston hukumatı komissiyasi va parlament deputatlaridan iborat komissiya bir tomonlama xulosa chiqargan. Abdurasulova mazkur komissiyalar qurol kim tomonidan qo'llanilgani, halok bo'lganlarning milliy mansubligi, nizo kelib chiqishiga qaysi hukumat organlari javobgar kabi savollarni javobsiz qoldirgan deb hisoblaydi. Agar mana shu savollarga javob berishga qudrat yetsa, qo'rqmasa, shundagina qayta tergovni boshlashsin. Yana bir tomonlama adolatsiz xulosa chiqaradigan bo'lsa, yaxshisi bu ishga qo'l urmaganlari ma'qul, dedi Aziza Abdurasulova. Qirg'izistonlik taniqli davlat va jamoat arbobi Baxtiyor Fattohov ush voqealarni o'rgangan hukumat komissiyasi raisining o'rinbosari bo'lgan. 2010-yilda u hukumat komissiyasi xulosasi bir tomonlama va noxolis bo'lganini ochiq aytib, tekshiruv natijalarini imzolashdan bosh tortgan edi. Baxtiyor Fattohov ush voqealar ortidan nohaq qamalganlarni oqlash uchun ham qayta tekshiruv o'tkazish lozim deb hisoblaydi. Birinchidan, nohaq umrbod qamalib ketgan odamlar bor. Ularga nisbatan bironta sud jarayoni, tergov to'laqonli va xolis olib borilmagan. Ulardan ayrimlari qamoqlarda o'lib ketdi. Qolganlari esa adolat bo'lishini kutib o'tirishibdi. Gunohi bo'lganlar qamoqda qolaversin, ammo aybsiz qamalganlari ozod qilinishi lozim. Ikkinchidan, ommaviy tartibsizliklarda qatnashdi degan ayblov bilan yuzlab hamyurtlarimiz turli tahdidlarga duchor bo'lishdi. Masalan, 4,5 mingta jinoyat ishi qo'zg'atilgan bo'lsa, shulardan faqat 500 tasi nihoyasiga yetkazildi. Juda ko'pchilik odamlarga nisbatan nohaq ayblovlar bo'ldi, tahdidlar bo'ldi. Buning oqibatida minglab hamyurtlarimiz o'z vatanini tashlab, chetga chiqib ketishga majbur bo'ldi. Mana shularning barchasini qaytadan tekshirib, xolis xulosa chiqarish kerak. Bu xulosa ikki xalqni yanada inoqlashtirishga qaratilgan bo'lishi lozim, dedi Baxtiyor Fattohov. Ayni paytda ush voqealari to'liq tergov qilingan. Uni qayta tekshirishga yoki o'rganishga hojat yo'q degan nuqtai nazardagilar ham bor. Jumladan, 2010-yilda Milliy xavfsizlik qo'mitasini boshqargan Kenishbek Dushibayev ush voqeasi yuzasidan Kim Mok Lyunin rahbarligidagi xalqaro komissiya, Abdug'ani Erkibayev rahbarligidagi hukumat komissiyasi va To'qin Mamitov rahbarligidagi parlament komissiyasi. Bundan tashqari, Milliy xavfsizlik, ichki ishlar va prokuratura ishchi guruhlari o'z xulosalarini berganlarini aytdi. Unga ko'ra, yangi komissiya ham eski komissiyalar e'tirof etgan xulosadan boshqa natijaga kela olmaydi. Parlament deputati Riskeldi Mombekov esa prezident Sadir Japarov ush voqealar uchun mas'uliyatni 2010-yilda hukumat tepasiga kelgan Roza Otinbayeva rahbarligidagi muvaqqat hukumatga rasman yuklab, ularni javobgarlikka tortish maqsadida bu ishni amalga oshirmoqda deb fikr bildirdi. Iyun voqeasini 11 yildan keyin qayta tergov qilish zamon talabi emas. Bu Minskning talabi degan fikrga men to'liq qo'shilaman. Bu ish bugungi siyosiy yo'nalishni boshqa uzanga burish uchun amalga oshirilmoqda. Tergovni o'tkazishga 7-aprel arafasida ko'rsatma berilgani ham bu fikrni isbotlab turibdi. Riskeldi Mombekov iyun voqealarini o'rganish Minskning talabi deganda 2010-yil 7-aprel qo'zg'olonidan so'ng hokimiyatdan ag'darilib, Belarus poytaxtida boshpana topgan sobiq prezident Bakiyevni nazarda tutdi. Qirg'iz muxolifatchilardan ayrimlari muntazam ravishda Sadir Japarovga Bakiyevlar oilasining ta'siri kuchli ekani to'g'risidagi iddaoni ta'kidlab keladilar. 2010-yil iyun voqealari bo'yicha hozirga qadar 545 kishi jinoiy javobgarlikka tortildi. Ulardan 400 nafari o'zbek, 133 nafari qirg'iz va 8 nafari boshqa millat vakillaridir.
Xalqaro inson huquqlari bo'yicha tashkilotning 2010-yilgi hisobotida Ush qirg'ini kunlari odam o'ldirganlikda ayblanib, bir umrga qamalgan 30 kishining 28 nafari o'zbek ekani aytilgan.